Yo, mana shu yerdan haydaymi. Oke, Mamatdan bu yoqda, bu yoqqa hayda bor deylar. Eshitdingizmi? Borlekim assalom. Bor yo'q, bor. 1 iyun kuni soat 18:30 larda Toshkent shahar Chilonzor tumanida Equinox haydovchisi qoidabuzarlikka yo'l qo'ydi, deb xabar beradi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi. Videoda yo'l patrul xodimi inspektorining qo'lidagi jezl va hushtagi ishorasiga e'tibor qilmay, haydovchi tomonidan bor yo'qol deb yo'lida davom etilgani tasvirlangan va ko'p o'tmay yo'l patrul xodimi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi boshlig'iga xabar berib, haydovchini qonuniy javobgarlikka tortilishini so'ragan. Hozirda haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismidan 2 baravarigacha, ya'ni 490 ming so'm miqdorda jarimaga tortilgan. Ammo hamon shaxsiy sotdi. Okey, Mamatdan kelyapman, bu yoqqa o'tqin. Mamatni o'tqizib yuboringlar. Yo, mana shu yerdan haydaymi. Okey, Mamatdan bu yoqda, bu yoqqa haydab yuboringlar. Eshitdingizmi? Borlekim assalom. Bor yo'q, bor. Bu yoqqa haydab yuboringlar. Eshitdingizmi? Borlekim assalom. Bor yo'q, bor.